Hafta davomida O'zbekistonda beqaror yomg'irli ob-havo kuzatilmoqda. Assalomu alaykum. Kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni. Ob-havo ma'lumotini bir kun oldindan xabardor bo'lish uchun video ustiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shu hafta oxirigacha Iron va Kaspiy dengiz hududlaridan bir qator nam havo massalari kirib kelish hisobiga respublika hududlari bo'yicha beqaror ob-havo saqlanib turadi. Faqat 10-mart respublika hududlarining katta qismida yog'ingarchilik kutilmaydi. Ushbu haftaning qolgan kunlarida respublikaning barcha viloyatlari bo'yicha turli jadaldagi yog'ingarchilik tanaffus bilan yog'ishi kutilmoqda. Qoraqalpog'iston, Xorazm, Buxoro va Navoiy viloyatlarida yomg'ir kamroq yog'adi va yog'ingarchilik orasidagi tanaffus uzoq bo'ladi. 10-11 mart ba'zi joylarda shamol tezligi 17-22 m/s kuchayishi mumkin. Respublikaning tog'li hududlarida yog'ingarchilik yomg'ir qor ko'rinishida yog'adi va qor ko'chishi xavfini yaratadi. 12-13 mart dam olish kunlari ham yomg'irli ob-havo beqarorligi saqlanib turadi deyiladi O'zgidromet xabarida.